Assalomu alaykum. Mana 26-yil hayit bayramlaring bilan tabriklaymiz. Hammalaring oilalaringga baxt, saodat. Hurmatli mahalladoshlar, hammalaring hayitlaring bilan. Jalol, Hayitlarim bilan. Ziyodullah, Umid. Olim. Traktor sizlarga. Zarif aka. Bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, hayitlaringiz bilan, Zarif aka. Shuhrat aka aldayapti, Shuhrat aka. Rustamjon. Rustamjon. Uylar tomlari yopib qoldingmi? Ha, yaxshi. Harakating bor, Rustam. Ziyod. Boshi og'riyapti. Hayit bayramlar bilan hammaga. Yanagi yil hayit bayramlarida shu yerda o'tiraylik, a? Zominga qachon ketamiz? Ertaga bitta. Ertaga xudo xolasa Zominda bo'lamiz. Ko'rishguncha. Qolinglar.